Hammaga salom. Bu sizga kanali. Bugun sizlar bilan M4 seriyadagi registratorda HDMIni sozlashni ko'rib chiqamiz. Birinchi bo'lib Отображение bo'limiga o'tamiz. Bu yerda bitta Настройка bor. Настройка bosamiz. Bosganimizdan keyin bizda bitta bo'lim bor. Nolvoy kanalga kamera qo'shish, birinchi HDMIga kamera qo'shish va ikkinchi HDMIga kamera qo'shish. Ikkinchi HDMI tanlaymiz. Tanlaganimizdan keyin bizda hech qanaqa kamera ko'rsatmaydi. Kerakli kamerani tanlab turib, bu yerga olib o'tamiz. Keyin ham tiklarda saqlanib tugmasini bosib qo'yamiz. Bizda ikkinchi HDMIdan, birinchi HDMIdan o'sha bir xil kameralarni ko'rsatyapti. Hammaga rahmat, salomat bo'lasizlar. Bizda kanallarga obuna bo'lishni unutmanglar.